Qishloq hayoti baribir boshqacha. Bu qishloqda bobom bilan o'tgan xotiralarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Voy! Buncha chiroyli manzara. Nazar bobom meni rosa kutayotgan bo'lsalar kerak. Assalomu alaykum bobojon. Men keldim. Meni yagona qizalog'im kelibdi-ku. Tura qol qizalog'im. Senga gulzorimni ko'rsataman. Xo'pmi? Albatta. Voy! Bu gullar buncha chiroyli bobojon. Axir o'z qo'llarim bilan ekib parvarishlaganman. Gullarni ham ko'rib bo'ldik. Qizim, sen yo'ldan charchab kelgansan. Yur endi, choy ichamiz. Kimdir eshikni taqillatdi. Siz o'tiravering, o'zim qarayman. Assalomu alaykum. Bobom borlarmi? Ertaga hashar qilamiz degandilar. Ha, albatta, borlar. Men ham boray bobojon. Yura qol qizalog'im. Assalomu alaykum. Yuringlar bolajonlar. Chiqindi terishga boramiz. Chiqindilarni ketdik. Maxsus qutiga tashlaymiz. Barakalla bolajonlarim. Endi hammamiz uyimizga ketamiz. Yordam berganing uchun rahmat, qizim. Yaxshi dam ol, qizalog'im. Sen ham yaxshi dam ol, Simbajon. Xayrli tong, Nazora. Bugun endi daraxt ekishga boramiz. Assalomu alaykum. Bugun festivalni boshlaymiz bolajonlarim. Hammaga omad. Mana bugun festivalni ham tugatib oldik. Barakalla Nazora. Assalomu alaykum Nazora. Taqdirlash marosimi bo'lyapti. Kech qolmanglar yana. Tabriklayman Nazora. Yutuqlaring bardavom bo'lsin. Voy, yuragim. Bobojonim, sizga nima qildi? Hozir tez yordam chaqiraman. Qizim, omon bo'lgin. Xudo omadingni bersin. Meni ishlarimni davom ettir. Bobom bizni tark etdilar. Bobojonim. Bobo. Tur bolajonim. Ketamiz. Ko'p siqilaverma. Endi shaharga ketamiz. Boboyni gaplarini unutma qizim. Albatta, hech qachon unutmayman. Bobomning ishlarini davom ettiraman.